Maska menga juda ham yoqdi qizlar. Zo'r tinchlantiradi, mayin qilib qo'yadi. Yuzinglardagi ancha-muncha qora tochkalarni o'zi bilan birgalikda olib chiqadi. Yuzingizda o'ynab turgandan keyin shunaqa tinchlanib, silliq, muzdagina bo'lib qoladi. Terini haroratini tushiradi. Yuvilgan toza yuzimga Vitareskani Zelinovый tonerdan qo'yib olaman. Bu ham yuzni tinchlantiradi, qizarishlarni ketkazadi. Kichkina bolachalardan tortib kattalargacha bemalol ishlatsa bo'ladi. Toner yaxshilab so'rilgandan keyin uxotimizni boshlaymiz. Dr. Jenoni mana shu qahramonlarini yuzimga suraman. Bu kronik vadmas, ya'ni xronический qizarishga juda ham zo'r bo'lgan sid. Men har kuni har xil uxotlar ishlataman. Bugungi esa Dr. Jenodan aynan qizaruvchan yuzlarga baryerni tiklagani juda ham katta yordam beradi. Buni kremga o'xshatib ko'pgina surish shart emas. Buni sivrotka krem o'rnida bitta shu ikkita setini sursanglar bo'ladi. Yaxshilab yoyib chiqamiz. Kremga o'xshab massировать qilmaysizlar. Dr. Jenoni bu kichkinasi birinchi yuzga suriladi. Bu so'rilgandan keyin esa aynan kattasini surib, ko'z kremini surib bemalol dam olib bo'ladi. Hozir ko'z kremini surish usullarini ham o'rgataman. Cell by Cell brandining Wrinkle Force Multi kremiga bu ko'z atroflariga va yuzdagi ajinlarni yoyishga juda ham katta yordam beradi. Meni eng sevimli kremlardan biri. Bu kremni ko'zimning atrofiga asosan suraman. Ko'z atrofida ajin tushishi juda ham tez bo'ladigan proses. Hozir yosh qizlarimizda ham ajin tushib qolyapti. Sababi qalin tonalkalar va yuzini, ko'z atroflarini yetarlicha namlamaslik. Mana kremdan bir tomchi pastiga, bir tomchidan tepasiga surdim. Bizga ikkita barmog'imiz kerak bo'ladi. Oxirida esa albatta qoshlarimni ham esimdan chiqarmay, aynan MD'da sivrotkasidan surib olaman. Va kipriklarimga ham. Kechki yuz parvarishimizni qilib oldik. Hammaga xayrli tun. Sizlar ham yuzinglarni parvarish qilishni unutmanglar.